assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi misolimiz arifmetik progressiyaga doir op biroz ko'rinishidan demak chiroyli misollar sarasiga kiradi majburiy imtihonlarga tushishi mumkin bo'lgan misollar sarasiga kiradi hop bu misolni abituriyentlarimizdan demak umuman attestatsiyaga tayyorgarlik ko'rayotgan ustozlarimiz ham demak qanaqa yechilish uslubini ko'rab olishlari mumkin bo'ladi hop masa sharti quyidagicha quyidagi ketma ke, ketlik asosida berilgan nuqtalarni 50 o'rinda turgan jami nuqtalar sonida demak toping xullas birinchi o'rinda ko'rib turibsiz demak bitta nuqta turibdi demak keyingi o'rinda 3 ta, undan keyin demak 6 ta, keyin demak oshib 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 boryapti demak biz o'sha 50 o'rinda turgan nuqtalarni jami nuqtalar sonini topishimiz kerak bo'larkan to'g'ridan to'g'ri progressiyaga qo'yolmaymiz ya'ni arifmetik progressiyaga ham geometrik progressiyaga ham to'g'ridan to'g'ri qo'ya olmaymiz biroz demak buni tushuna olishimiz kerak nima ekanligini demak birinchi o'rindagi nuqtalar soni demak birga teng bo'lyapti keyingi o'rinda demak eng yuqorida turgan nuqta demak birga teng bo'lyapti keyin demak ikkinchi qatorda demak ikkiga teng bo'lyapti uchinchi o'rinda nuqtalar soni birinchi o'rinda demak birga keyingi qatorga demak ikkita keyingi uchinchi qatorda demak uchta to'rtinchi o'rinda demak birinchi o'rinda, orinda bitta keyingi ikkinchi qatorda ikkita uchinchi qatorda uchta va demak to'rtinchi qatorda to'rtta demak shu ketma ketlik asosida ketyapti agar siz sezayotgan bo'lsangiz demak birinchi o'rinda bitta nuqta bor edi demak bir bilan tugadi Uh, ikkinchi o'rindagi uh, nuqtalarda ikkinchi o'rinda turgan uh, ikkinchi qatordagi nuqtalar soni ikkita edi mana demak ikki bilan tugayapti uh, va bir bilan boshlanyapti uchinchi o'rinda demak bir bilan boshlanyapti uchinchi o'rinda uchinchi qatorda esa uch bilan tugayapti to'rtinchi o'rinda demak bir bilan boshlanyapti demak to'rt bilan tugayapti uh, bundan kelib chiqadiki o'sha elliginchi o'rinda ham xuddi shunday ketma ketlik asosida bo'ladi ya'ni birinchi o'rinda bitta nuqta bo'ladi keyingisida ikkita va oxirida demak elliginchi o'rin bo'lgani uchun demak ellikta nuqta bilan tugaydi ellikta nuqta bilan tugaydi ho'p buni yozadigan bo'lsak birinchi o'rinda bitta keyingisia ikkita va hokazo o'sha oxirida demak ellikta nuqta bilan tugaydi shu yig'indini topib qo'yishimiz yetarli bo'ladi mana shuni o'zi demak progressiya mana shuni o'zini demak topib qo'yish yetarli biz uchun ho'p nga ko'ra Aa, ya'ni o'sha arifmetik progressiyani yig'indisi nt xatni yig'indisini hisoblash formulasiga ko'ra birinchi hadi va oxirgi xatlarni yig'indisini ikkiga bo'lib hadlar, hadlar sonini ko'paytmasi demak umumiy xadlar yig'indisini beradi bizaga demak birinchi xat kerak oxirgi xat had va hadlar soni kerak birinchi xat ma'lum birinchi xat bizaga birga teng oxirgi xat ham ma'lum bu ham ellikka teng oxirgi xatimiz va hatlar soni ham aniq chunki birdan ellikkacha bo'lgan sonlar demak ellikdan tashkil qiladi to'g'ridan to'g'ri demak formulaga qo'yib ketamiz s n teng demak birinchi a birni o'rniga demak bir qo'yamiz a nni o'rniga demak oxirgi xat ellikni qo'yamiz ikki va ko'paytirilgan nni o'rniga demak ellikni qo'yamiz ho'p bu yoqda biroz qisqartirish ishlari bo'lnadi demak ellik bilan ikki o'zaroq qisqarib ketsa yigirma besh qoladi ellik bir ko'paygan yigirma besh ushbu ko'paytirmani bajarib qo'ysak demak misolni javobi chiqargan bo'lamiz